Apparatimiz, gigant apparat tushirish jarayoni. Akamiz dori dastasini oldik, mana gilamni pastdan qurib chiqdi. Qilib, mana tayyor qilib qo'ydik. Gilamni oldik. Qorani ko'rsataman. Tugamaydi apparat, ko'rsanglar. Tugamaydi. Olib o'rnatib yukib berdik. Uni oldida yana bitta 4,5 metrligimiz bor. Uni 2 yil oldin sotganmiz. Bu yerga hozir pastga 6,5 metr tutgan apparat qo'yib berdik. Akamiz akamiz o'zini ko'rsatamiz. Aka, apparat qalay, yaxshi ishlayaptimi? Zo'rmi? Ha, Samarqandda qayerdamiz hozir biz? Do'stlik mahallasi, Samarqand bo'yicha, ha. Kimda shunaqa katta gilamlar bo'lsa, 5 metrdan oshiq, akaga murojaat qilaverasizlar. Xudo xohlasa, Samarqandda bitta bo'lgan sentrifuga apparat sotib oldi. Xudo xohlasa, hozircha bitta Samarqandda katta hajmdagi gilamlar, anaqa ko'rpachalar, har xil palaslar, hamma yoqda akamizga murojaat qilasizlar. Nomerini pastga qo'yib qo'yaman, o'zi olib borib, o'zi olib kelib beradi. Hozir sharoitlarini ham ko'rsatamiz ichkarida. Ha, aka, bir yuring, ko'rsatamiz. Xudo xohlasa, mana akamiz sharoitlari кафельный holatlarda bo'lgan rotorlar, турецкий rotorlar, mana bunaqa турецкий manaqa gellar, atirlar, shampunlar chiqarib yuvoradi. Samarqand bo'ylab bemalol murojaat qilaverasizlar Samarqand shaharlilarga. Yuvib, tozalab, доставка xizmatlari yoqmasa bepul ham akada. Aka, necha kundan yuyapsiz gilamni? 4 ming kelishtirib beramiz. Necha kun ichida yetkazib bera olasizlar gilamni? 3 kun, 4 kunda. 3 kun, 4 kun ichida akamiz bemalol yetkazib beradi. Murojaat qilaverasizlar, o'zimizni akamiz. Tajribasi bunaqa 1-2 yillik bola emas. Почти 7 yildan o'tdi. 7 yil, 8 yil bo'lib qoldi gilamni. 5 yilmi? 5 yil, ha? 5 yil deylik. 5 yil. Akamiz 5 yillik tajribasiga ega bor, o'zini avtomobillari ham bor, yuvib, tozalab yetkazib beraveradi. Bundan tashqari faqat gilam emas, одеял, pardalar ham yuvoradi. Xudo xohlasa, murojaat qilaverasizlar. Sizlarga ham shunaqa sentrifugalar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar yoki gilam yuvish xizmati kerak bo'lsa, akamizga Samarqand bo'ylab telefon qilaverasizlar. Nomerlarni hozir pastga qo'yib qo'yaman. Shu yerlarda сушилка, yuvadigan joylar bor, nada ham yana zaxira joylari bor. Qishga yuvoradi. Xudo xohlasa, apparatlarni eng faol, eng yaxshi apparatlardan berdik. Mana hali ham apparat ishlab turibdi. Va gilam siqyapti. Hozir gilam siqqandan keyin bitta holatini qo'yib beramiz. Qanaqasini ko'rasizlar, mana tugamaydi apparat, ko'raverasizlar mana uzunligini.